Mana, aka ukalar, o'tgan yillar договор larda o'ynab yurib tashladimi съёмка sini o'sha o'razim. Mana buni o'yinlarini ham tagiga tashlab qo'yaman, съёмка sini tagiga, o'ynagan o'yinlarni 5 kilalik. O'tgan yili rosa o'ynab yurdik buni договор da. Hozir bir ko'zi ko'r, bolasini olyapmiz zotini. Buni endi hali ko'pchilik so'rab turibdiyu, berganim yo'q, pulini kelisholganim yo'q. Endi buni sotgan taqdirimda ham arzon sotolmayman, sotilsa ham puli qimmat. O'sha bolasi olinyapti, bir tomosha qilib mazza qilinglar. Mana buni договор da o'ynagan o'yinlarni ham tashlab qo'yaman, tomosha qilib mazza qilasizlar. Buni mazza qilib o'ynadik o'zimiz, rosa pixlab uradi polvon rosa. O'tgan yili mazza qilib o'ynadik bu polvonni. Hozir bolasini olyapmiz mana.